rasululloh sollallohu alayhi vasallamning mavludlari haqida ko'pincha robbiyl avval oyida ko'p gapiriladi mavlutga taalluqli bir qancha masalalar bor mana shular haqida ko'p so'rashadi xususan ana shunday vaqtlarda avvalo bilish kerakki alloh taolo bu ummatga nozil qilgan o'zining dinini mukammal to'liq qildi alloh nabiy alayhissalotu vassallamga ushbu oyatni nozil qildi bugun sizlarga diningizni mukammal qildim ne'matimni benuqson to'kis qilib berdim va sizlar uchun faqat islomni din bo'lishiga rozi bo'ldim bu oyatdan tushuniladiki islom dini mukammaldir rasululloh alayhissalotu vasallam vafot etganlaridan keyin dinga biror narsani qo'shishlik din mukammal bo'lmagan degan ma'noni anglatadi ammo dunyo ishlarida odamlar turli narsalarni yaratishadi yeb ichmoq kiyim kechak uy joy turli asbob uskunalar va bundan boshqa dunyo ishlarida inson ba'zi narsalarni qo'shishi ba'zi narsalarni kamaytirishi mumkin rasululloh sollallohu alayhi vasallam kim bizlarning bu ishimizda unda bo'lmagan biror yangilik qilsa qilgan ishi marduddir deb aytganlar rasululloh sollallohu alayhi vasallamning bu ishimizda degan so'zlaridan maqsad din amallaridadir dinga qo'shimcha amallarni olib kirish dinda bo'lmagan yangiliklarni to'qib chiqarish bo'ladi shuning uchun bu ishimizda deb aytdilar ya'ni kim yangilik qilsa deb mutloq aytmadilar balki bu ishimizda deb din amallarini maqsad qildilar demak biz bilishimiz kerakki alloh taolo dinni mukammal qilgan ekan hech kim o'zi yaxshi deb bilgan o'zi ta'sirlangan narsalarni o'ylab chiqarishi va uni dinga bog'lab o'sha amallarni dindan deb aytishga haqqi yo'q sahobalar Alloh ulardan rozi bo'lsin rasululloh sollallohu alayhi va sallamga eng ergashuvchi bo'lishgan shuning uchun alloh taolo bizlarni sahobalar yo'liga ergashmoqimizga buyurgan alloh taolo shunday marhamat qiladi kim haq yo'lni aniq bilganidan keyin payg'ambarga muxolif ish qilsa va mo'minlarning yo'lidan boshqa yo'lga ergashib ketsa biz uni ketganicha qo'yib beramiz so'ngra jahannamga dohir qilamiz naqadar yomon joydir u oyatda zikr qilingan mo'minlarning yo'li u rasululloh sollallohu alayhi vasallam va sahobalar yo'lidir imom muslim abu muso ashariy roziyallohu anhu rivoyat qilgan hadisda rasululloh sollallohu alayhi vasallam shunday dedilar sahobalarim ummatim uchun omonat sahobalarim ketsa ummatimga va'da qilingan narsa keladi ya'ni sahobalar o'tib ketgandan keyin ummat orasida rasulullohning yo'llariga muxolif ishlar sodir bo'lib allohning uqubatiga sabab bo'ladigan allohning rozi bo'lmasligiga sabab bo'ladigan holat yuzaga keladi ba'zi insonlar turli ibodatlarni o'ylab topib men rasulullohni yaxshi ko'rganim uchun bu ibodatlarni qilyapman deb aytadi ularga aytiladiki rasulullohni yaxshi ko'raman deb allohning dinida bo'lmagan ishlarni qilishga hech kimning haqqi yo'q yahud va nasorolar mana shu jihatdan ko'p zalolatga ketgan ki shuning uchun rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytganlar nasorolar iso ibn Maryamni maqtab haddan oshdi g'ulubga ketdi ki sizlar meni maqtab haddan oshmanglar g'ulubga ketmanglar ki rasululloh sollallohu alayhi vasallamga qanday muhabbat qilish qanday ergashish u kishini qanday hurmat qilish bularning hammasi rasululloh vafot etishlaridan oldin aniq tiniq ma'lum bo'lgan rasulullohning qachon tavallud topganliklarini eng biluvchi kishi rasulullohning o'zlari bo'lganlar rasululloh sallallohu alayhi va sallamdan nima uchun dushanba kuni ro'za tutasiz deb so'rashganida u de, kishi dushanba kuni tug'ilganman deb javob berganlar shuningdek sahobalar ham rasulullohning qachon tavallud topganlarini juda yaxshi bilishgan ular rasulullohga suyukli bo'lishgan rasulullohni qattiq yaxshi ko'rishgan rasululloh ham ularni yaxshi ko'rganlar sahobalar rasulullohdan keyin islom ummatining eng afzal kishilari bo'lishgan mana shu sahobalar rasulullohning mavlidlarini qilishmagan balki rasulullohning mavlidlarini qilish sahobalar davrida ham tobeinlar davrida ham taba tabatobeylar davrida ham bo'lmagan to'rt mazhab imomlari yashagan davrlarda ham ulardan keyingilar davrida ham bo'lmagan Mavlid qilish 4 asrlarda adashgan botiniy toifa ubaydiy fotimilar davrida boshlangan rasululloh sollallohu alayhi vasallam maqtagan uch avlod davrida sahobalar tobeiynlar taba tobeinlar davrida mavlad qilish bo'lmagan imron ibn husayn rivoyat qilgan hadisda rasululloh sollallohu alayhi vasallam uch davrni maqtab shunday deganlar odamlarning eng afzali meni davrimda yashaganlar so'ngra ulardan keyin kelganlar davri so'ngra ulardan keyin kelganlar davri dedilar bu hadisdan bilamizki mana shu uch davr sahobalar tobeinlar taba tobeinlar davri yaxshiliklar davri bo'lgan mana shu davrda bo'lmagan ishlarni ibodat din deb qilish allohning dinidan bo'lmagan ishlarni to'qib chiqarishdir ba'zilar aytadiki shu kuni rasulullohni hayotlarini zikr qilinadi u kishi maqtaninadi degan davoni qilishadi ularga ham aytiladiki sahobalar bunday ishni qilishmagan biz hamma holatda rasululloh sollallohu alayhi vasallamga ergashishga buyurlganmiz so'zlarimizda ham amallarimizda ham sahobalar faqat rasululloh sollallohu alayhi vasallamni eslab maqtash uchun jamlanadigan bo'lishmagan shuningdek sahobalar alloh ulardan rozi bo'lsin rasulullohga yaqin bo'lsalar ham rasululloh qachon tug'ilganliklarini so'rashmagan rasululloh sollallohu alayhi vasallamning tug'ilgan kunlarini ulug'laylik deyishmagan balki rasululloh sallallohu alayhi va sallamga u kishiga ergashishga ehtimom qilishgan u kishini asarlariga tahorat suvlariga muborak so'laklariga ehtimom qilishgan ammo rasulullohdan qachon tug'ilganliklari haqida so'rashmagan umar radhiyallohu anhu ham yilning boshlanish tarixini belgilayotgan vaqtlarida ahli kitoblar yo'lini tutmaganlar ahli kitoblar tarixning boshlanish sanasini payg'ambarlarining tug'ilgan kunidan belgilashgan umar radhiyallohu anhu esa yil tarixini payg'ambarimiz hijrat boshlaganlar umar roziyallohu anhu bu ishlari bilan bizlarga shuni ko'rsatib ketganlarki bizlar amal qiluvchi ummatmiz zamon va hodisalarga bog'lanib qoluvchi emasmiz shuning uchun zamon va hodisalarga bog'lanib qolmasdan rasululloh sollallohu alayhi vasallamning sunnatlariga amal qilish kerak